ota mavzusida gaplashsak. Dildora, siz ota deganda nima assotsiatsiya keladi sizga? G'amxo'r, farzandim shuna degan. Qaysi boladan so'ramang? Oy ovqat pishirgan bo'lishi kerak, erkak ishga boradi. Ada bu ish, ada bu pul, ada bu ro'zg'or. Mana siz aytayotgan narsalar buning uchun albatta ilm kerak. Butun dunyodagi erkaklarga baho berayotganda ayollar har doim o'z ota sag'ri yetayotgan bo'ladi. Meni mana shunaqa hissiyotlar bo'ldi hozir. Mehribon edilar, lekin nimagadir bir shapaloq urgan oyingiz. Turmush o'rtog'idan gul ololmaydi. Lekin mana otam-ku, qanaqasiga bor odam ham ko'rishi mumkin. Hozir mana otam yaxshi, onam yaxshi deb, lekin mana ishingiz yurishmayapti. Qanaqa ishlanadi bu ota bilan ishlash deganda? Laylo, keling bugun ota mavzusida gaplashsak. Treninglaringizda, umuman uchrashuvlarda, konsultatsiyalarda ham juda ko'p gapirasiz bu mavzuda. Ota bolani tarbiyasida, umr rivojlanishida, umuman keyingi hayotida otani o'rni juda ham katta deysiz va mana kattalar oldiga konsultatsiyaga kelganda ham otasi bilan munosabatini ko'p surishtirasiz. Ota moddiy dunyoga javobgar deysiz, otani qabul qilgani, umuman munosabatingiz qanaqa bo'lgan deb so'raysiz va shundan kelib chiqib umuman bizning jamiyatimizda ham, tarbiyamizda ham shuna qabul qilinganki, otani o'rni juda ham katta, ota muhim ahamiyatga ega shaxs sifatida biz aytamiz. Keling, bugun mana shu katta deyotganimiz aslida o'zi nimaligi va ota biz va otamiz mana bizning hayotimizda qanday insonligi va biz bu munosabatda nimalarni bilishimiz kerak, qanaqa ilmlarga ega bo'lishimiz kerak. Keling, shu haqida gaplashsak. Juda ham kerakli mavzu. Ko'plar so'raydi. Nuqul vazifa berganingizda otani kechirdim deng, otadan borib otaga sovg'a oling, otani oyog'ini yuving deysiz, o'zi nima bu deb savol berishadi. Yaxshi bu mavzuni yoritdingiz. Dildora, siz ota deganda nima assotsiatsiya keladi sizga? Mening otam deganda nima assotsiatsiya keladi? Nima deganingiz keladi o'sha paytda? Gapmi, so'zmi? Qandaydir kartina xayolingizga keladimi? Nima keladi? Mening otam deganda, avvalambor o'zimni otam xayolimga keladi va tabiiyki shunaqa assotsiatsiyalar ulanib ketadiki, tushunadigan, gaplashadigan, qaysidir vaziyatlarda endi men otam bilan yaqinroq bo'lganim uchun, sirdosh bo'lganim uchun ko'proq onamga nisbatan menda shunaqa assotsiatsiyalar bo'ladiki, g'amxo'r, farzandini tushunadigan, qabul qiladigan, har qanaqa vaziyatda ham nima deydi uni, uni qarorlarini hurmat qiladigan. Mana shunaqa tushunchalar menda yuzaga keladi. Ular haqida o'zingiz fikringizni bildirdingiz. Agar ong ostiga tushganda, ko'pincha ayollarda umuman ayollar boshlaganligim uchun, bolalar boshlaganligim uchun, ularni ong osti holatini bilganligim uchun erkak bozor qilib kelayotgan yoki pulab kelayotgan holati bo'ladi-da. Erkak har doim ishga borishi kerak. Mana qaysi boladan so'ramang, oy ovqat pishirgan bo'lishi kerak, erkak ishga boradi. Ada ishga boradi. Ada bu ish. Ada bu pul. Ada bu ro'zg'or. Shuning uchun ham agar inson sizni hozir gaplashadigan o'sha yetuklik holatida siz otangizni ta'riflayapsiz-da va sizga bitta narsani aytishim mumkin, siz o'z ish sohangizning ustasisiz. Birinchidan. Ikkinchidan, pul patokingiz sizni qoniqtiradi. To'g'rimi? Hayotingizda turmush o'rtoq bor. Mana shu 3ta aspektni hayotingizda atributni borligi sizni otangiz bilan kontakt zo'r bo'lganligini bildiradi. Agar siz otangizdan norozi bo'lganingizda, otangizni qoralaganingizda, otangizni baholaganingizda pul patok ham, er patok ham, ish patoki ham yopiladi. 3tadan bittasi, ikkitasi, 3tasi bo'lmasligi mumkin. Farqi yo'q. Aynan nimada ularni tanqid qilsangiz, erkak shunaqa bo'lishi kerak emas, erkak umuman boshqacha bo'lishi kerak degan fikrlaringiz bo'ladigan bo'lsa, siz har doim erkaklar haqidagi axborot sizda ota bilan assotsiatsiya. Shuning uchun ham butun dunyodagi erkaklarga baho berayotganda ayollar har doim o'z ota sag'ri gapirayotgan bo'ladi. Ota esa har bitta bolachani hayotida ertalab ishga ketadi. Non ko'tarib keladi, yo'q, bozorlik ko'tarib kelishi mumkin, yoki mana pul ko'tarib keladi, to'g'rimi? Demak, bizni bolaligimizdan ongimizda kartinkada ada bilan oyi, ada pul berdi, bozorlik olib keldi, ishga borib keldi va onamizni turmush o'rtog'i. Mana shu insonni ham obrazni, ham hissiy boricha qabul qilgan paytimizda bizni erkaklar haqidagi tushunchalarimiz paydo bo'ladi.
Ve aynen bana şunda insanın hayatıya tartıp olasız. Eğer bu insanı iterseniz, ondan göre aile kurmuyorsunuz. Eğer bu insanı ne masadır sizge yokmasa, hem masa şuna kadigen kararı çıkarıp olasız. Hamma erkek yurağaç etse, demeyin bilin ki onun otası yürgen. Hamma erkekler işanı bu muydu ulege? Yolgancı, diyemse demeyin adası aldıgen. Konfet bu sema vermegen. Ben sana hos konfet op kelaman, ketken, lekin konfet op kelmegen. Şunun için bütün erkekler yolgancı. O digine. Otası, eğer onasıge hiç kaçan gül op kelmegen bosa, bu kız hiç kaçan turmuş ortağıdan gül olmaydı. Onun hayalı da, onun oyun astı da erkekten gül alış mümkün degen programma yok. Çünkü bizni en asosiy ve bizni DNK derecemizde yakın bo'lgan hissi, yakın bo'lgan insonimiz bu bizni ota-onamiz. Biz ulardan pastga qarab oqamiz. Ya'ni ular buloqcha bo'lsa, buloqdan chiqayotgan suv pastga qarab oqadimi? Biz ulardan olganimizni olib oqamiz. Xuddi shunday. Endi buloqdan suv chiqdi-yu, birdaniga ota yo'qolib qoldi. Yo'q. Rossiyada hamma yuk otaning qo'lida, onaning qo'lida. Qiz bola katta bo'layotgan bo'lsa, inkor ketadi. Umuman qanday vaziyat bo'lishini qat'iy nazar. Ota chet elda yoki umuman ota yo'q, yoki umuman ajrashgan. Ha, erkak shunaqa bo'lish kerak ekan. Ha, erkak uyda turmasligi kerak ekan. Bo'ladi qayerdadir, qayerdadir. Bir o'zi turaveradi. Tushunyapsizmi? Ya'ni otani muhimligi shu darajadagi, ota qanday bo'lsa, qiz bola ham, erkak ham xuddi shunday hayot tortib oladi hayotiga. Tushunarli. Lekin mana shu tortib olishni qandaydir bir to'xtatish mumkinmi? Albatta. Chunki mana siz aytayotgan narsalar buning uchun albatta ilm kerak, erkakka ham, ayolga ham. Birinchi navbatda ota bo'lishdan oldin ana shu erkakka ilm kerak, qanday ota bo'lish haqida-da. Mana shu inoq shunaqa ilm yo'q. Erkaklar ham ko'p. Va mana shunaqa oilada tarbiyalayotgan qiz mana shuna ssenariy tortib olmasligi uchun onasini hayotini bunda qanday to'xtatish mumkin bunaqa narsalarni? Albatta, ilm olish kerak. Shuning uchun ham kelgan mijoz bizga farzandlari bilan muammosi qiynalib ota kelmaydi yoki ona kelmaydi. Bizga o'sha muammodan qiynalgan ayol kelgan paytida biz uni otasidan roziligini olishimiz kerak. Qanday ota bo'lishdan qat'iy nazar, ilm yo'q deyapsiz-a? Ya'ni erkakni ota sifatida tarbiyalaydigan ilm yo'q. İlim bor ota-ona qanday qilgan bo'lsa, farzandlar ham xuddi shunday qiladi. Mana shu oilada katta bo'lgan qiz farzandmi, o'g'il farzandmi, ota-onasini boricha qabul qilganda muammo hal bo'ladi deyapmiz. Mana shu ota-onadan rozi bo'lish uchun, qarang, otadan rozi bo'lish, onadan rozi bo'lish nima? Bizda buni yoforishadi. O'zi bolaligimda adam oyimni ko'p urganda, uyimizda qozonlar uchganda deyishadi. Yo, mani otam eng yaxshi ada edi. Xo'p, adangiz kech qolmaganmi? Hech sizni urmaganmi? Bir shapaloq ham esda qolganda. Tushunyapsizmi? Biz shunaqa chuqur ketamiz. Chuqur ketganda ong osti, bizni ong ostimiz hamma narsani yozadi. Va o'shalar bilan ishlash kerak bo'ladi. Bularni ishlash uchun, mas'uliyatni bo'yiniga olish uchun har doim test qilib ko'ring. Mana test qilib ko'ring. Mening otam deganingizda sizda 100% ich-ichingizdan 100% rozilik hissiyoti va hurmat hissiyoti qolish kerak. Mana hozir test qiling o'zingizga ham. Mani otam deganda ichingizdan 100% u insonni qanday bo'lsa shundayligicha roziligingiz va nima uchun hurmatingiz bor odamga. Ana o'shanda mana bu uchta narsa moddiy pul, pul, turmush o'rtoq, kasbda muammo bo'lmaydi. Shu hissiyot bo'lsa, hissiyot deyapman. Hozir boshqa narsa haqida gapirayotganim yo'q. Aqlingizda ko'plab men odam bunaqa bo'lganlar, bunaqa bo'lganlar, aqli gapiraveradi-da, ya'ni otam eng yaxshi odam edilar, otam mehribon edilar, mehribon edilar, lekin nimagadir bir shapaloq urgan oyingizni. Qachondir ko'rib qolgansiz. Bu shuni o'zi aytadi-da. Erkak ertagi turmushingizda erkak sizni urishi uchun. Tushunyapsiz-a? Buni topiladi. Endi o'sha urushgan holatini qabul qilish uchun ham oyim gap qaytargandir-da. Bu unday qabul qilmaydi. Onamga nisbatan adolatsiz edilar degan xulosa paydo bo'lsa, erkaklar adolatsiz degan tushuncha paydo bo'ladi ayolda. Bolada, kichkinaligida. Va u buni iqrorlik deb qabul qildi. Bo'ldi, unga singdi. Bu shunday, aniq shunday degandan keyin
insonning ongi miyasi nimaga ishonsa, faqat shu keladi hayotiga. Ishonmagani, bo'lishi mumkin emas deb o'ylagani bo'lmaydi. Tiz qilib ko'ring, hozir qanaqa o'tdi sizda? Mening otam deganda ichingizda hurmat va rozilik to'liq bo'ldimi? Yo'q, qayerdadir Hozir mana bizni kuzatayotganlarga murojaat qilganingizda mana shu test nima o'zimda qilishni boshladim va menda haqiqatan ham hurmat, faxr, tuyg'u hislari o'tdi. Chunki nima uchun? Chunki nima deydi? Bu darajaga kelishim ham o'z-o'zidan emas. Misol uchun agar menda mana siz bilan suhbatlashamiz, ko'p treninglaringizda bu ishtirok etamiz. Aytmoqchimanki, o'z ustida ishlagan, ilm olayotgan insonda baribir mana shu darajaga yetib keladi va qabul qilishni boshlaydi, siz aytganingizdek. Menda mana shunday hissiyotlar bo'ldi hozir. Sizda-chi? Agar o'zingiz kuzatib ko'ring, agar otangizga nisbatan ozgina bo'lsa ham ichingizda qandaydir salbiy hissiyotni his qilgan bo'lsangiz, qo'rquvmi, nafratmi, alammi o'tib ketgan bo'lsa, siz ish yo'lingizga, kasb, pul va rizq baraka yo'lingizga blok qo'yayotgan bo'lasiz. Shuning uchun ham biz buni aytamiz. Shuning uchun ota bilan ishlash kerak deymiz. Lekin qarang, hozir bizni kuzatib turganlar orasida shunaqa savol tug'ilishi ham mumkin-da. Nima uchun men otamdan rozi bo'lishim kerak? Nima uchun men farzandman-ku? Deyishim mumkin. Yoki men otamni yomon ko'rmayman. To'g'ri, meni urishganlar, xafa qilgan bo'lishlari mumkin, aytgan va'dalaridan chiqmagan bo'lishi mumkin. Lekin meni otam-ku, qanaqasiga men otam yomon ko'rishim mumkin? Yo'q, men otamni yaxshi ko'raman, qabul qilaman. Deyotgan bo'lish, mana shunaqa hozir e'tirozlar ham bo'lishi mumkin bizni kuzatib turganlar orasida. Ularga nima deysiz? Bu aql aytadi, to'g'ri, bu aqlni gapi. O'zi aqlli musulmon inson bor ekanki, umuman qaysi dinda, qaysi millatda bo'lishingizdan qat'i nazar, mani otam yaxshi, onam yaxshi deymiz, deyiladi. Bu podsaznaniyaning ishi, ya'ni ong ostida shunday bir ego sostoyani, ego holati borki, hali ko'rsatib qo'yaman degan narsa bo'ladi. Kichkinaligida 10 ta ko'ylak olib berib, 11-chi sinov bermagan bo'lsa ham otadan xafa bo'lishi mumkin. Har kuni erkalatib shokolad olib bergandek, bir kun esdan chiqib qolgan bo'lsa ham, shu ham ego uchun, asl men uchun, men ego uchun menga o'shanda konfet olib kelmaganlar deb xafa bo'lib qoladi. Bir katta, uspeshni, omadli oila, omadli bolachalar kavlasak, agar o'sha chuqur-chuqur kavlasak, psixologik mashqlar orqali albatta nimadir chiqadi-da, nimadir chiqadi. Agar endi umuman hayot tarzi umuman o'zi xohlagandek emas, umuman buzilib ketgan bo'lsa, endi uni tegidan juda ko'p chiqadi. Shunday, aql jihatidan ota-onadan xafa bo'lib bo'lmasligini hamma biladi. Otadan rozi bo'lish kerak. Lekin biz psixolog oldiga kim keladi? Qalbi og'rigan odam keladi, to'g'rimi? Aqli og'rigan emas, aqli bilan qalbi urushib qolgan odam keladi. To'g'rimi? Ishida muammosi bo'lsa keladi, er bilan muammosi bo'lsa keladi, bola bilan muammosi bo'lsa keladi, to'g'rimi? Xuddi shunday, mana shu muammolarni keltirib chiqaradigan aspektlardan biri insonni bolaligida olgan travmalar hisoblanadi. Mana shu travmalar ichida ota bilan bog'liq travmachalar bo'lsa, ana ular bilan ishlash jarayonida bu muammo hal bo'ladi. O'sha travmalar bilan bog'liq. Va hozir mani otam yaxshi, onam yaxshi deb, lekin mana ish yo'lingizda ishingiz yurishmayapti. Qarzdorlikka botib ketgansiz. Yoki bo'lmasa nimagadir mansab borgan sari tushib ketyapti. Mansabdan qandaydir mansabga erishildi, lekin tushib ketyapti. Daromadga chiqildi, daromad tushib ketyapti. Yoki doim harakat qiladi. Ertalabdan kechgacha hammadan yaxshi ishlaydi, lekin ishi yurishmaydi. Turmush o'rtoq muammosi, turmushidagi insonidan norozi, doimiy norozi. Uradi, kaltaklaydi, xiyonat qiladi. Hammasi o'sha ayol kishini hozir bu muammo bilan keladi, lekin u bolaligida shu travmalarni olib qo'yganda, ong boshqachasini bilmaydi. Tushunyapsizmi? Men ota-onamdan roziman, meni erim yomon deb kelsa, biling, uni otasi qayerdadir xatolik qilgan, onasiga nisbatan bo'lishi mumkin. Mana aytayapsiz, ota bilan ishlasa, mana yuqorida sanab o'tgan 3 ta holat bo'yicha, ya'ni o'sha pul, kasbkor, turmush o'rtoq, munosabatlar mana shuni hal qilsa bo'ladi deb aytayapsiz. Qanaqa ishlanadi bu ota bilan ishlash deganda? Bizni ichimizda shunday odamchalar borki, psixoenergetik tizim bor.
Ve bizni içimizde o'sha bola bo'lgan holatimiz ham bor. Kichkinaligimizda, bolaligimizda hozir eslang. Kichkinaligingizda kiygan kiyimchalaringizni eslang. Bexosdan kulish holati, ya'ni shunaqa priyatniy hissiyot bo'lyapti, to'g'rimi? Bu sizning ichingizdagi bolacha. Siz bolaligingizda bola bo'lgan bolacha ichingizda yashaydi. Siz hozir sinfdoshlaringizni eslasangiz mazza qilasiz. Bog'cha bolalar paytingizdagini eslasangiz, adingiz erkalatib gilos olib berganini eslasangiz mazza qilasiz. Popoqchingizni eslasangiz mazza qilasiz. Ana o'sha ichki bolada, ichingizda ichki bolani holati bor. Va biz psixologik mashqlar orqali o'sha ichki bolaga tushamiz. U qayerda travma olgan bo'lsa, uni kinosida nima bo'lsa o'zgartiriladi. Переprogrammirovaniy degan narsa bor. Ongda yozilgan. Mana hozir siz popoqcha desam, qandaydir popoqchani eslashingiz mumkin, lekin biz shunday sostayaniyga olib tushamizki, o'sha popoqchani rangi, formasi hozirgi kunda sizga yoqadigan darajada qilib qo'yilishi mumkin. Psixologik mashqlar, texnologiyalar ko'p hozir ong osti bilan ishlashga. Buni mana murojaat qilib turgan ayollar o'zi uyda o'ziga o'zi qila olmaydi-da. Hali diagnoz qo'yilmasa, mana oddiygina bolangizni tuzataman desangiz, shamollagan bo'lsa, o'zingiz har xil dorilarni har qancha berib tashlaysiz, lekin pediatrga borsangiz, shunaqa dozasimi dozasiga yozib, kun tartibingiz belgilab, 4 kunda bolani tuzatib olasiz, to'g'rimi? O'zingiz 10 kun, 15 kun, 1 oy qiynalasiz, oxir doktorga olib borasiz, to'g'rimi? Ustasi baribir ustasimi? Yo'q, bu vaziyatdan chiqish uchun devorlarga urilish mumkin, xohlasa mutaxassisga borsin. Misol uchun, bronx shamollasa, bolachani pediatrga olib borsangiz, qalb organda, ish muammosi bo'lganda, qarz muammosi, er muammosi bo'lgan psixologga murojaat qilinsa, albatta ota bilan bog'liq travmalar ishlanadi. Buni mutaxassis barib qilgan yaxshi. Shuning uchun ham agar buni hamma o'zi qila oladigan bo'lganda, hamma o'zi bolasini tuzatib ola oladigan bo'lganda, mediklar 7 yil, keyin 10 yil ordinaturasi bor, magistraturasini o'qimagan bo'lardi. Xuddi shunday hurmatli, hurmatli kuzatuvchilar, psixologlar, sehrgarlar emas. Ular ham o'zini ishini mutaxassisi, aynan psixik holatlar bo'yicha, psixik holatlarning operatsiyasi bo'yicha ustasi bo'lganligi uchun ustasiga murojaat qilgan ma'qulroq, mutaxassisga murojaat qilgan ma'qulroq deb bilaman bu narsada. Tushunarli. Hozir bizni kuzatib turganlar, mana biz ota haqida gaplashyapmiz. O'zimda ham mana shunday savol tug'ildi. Sizda otangiz bilan munosabatlaringiz qanaqa bo'lgan? Hayotingizda ota bilan munosabatlaringizda qanaqa aks etgan? Bu o'zi menga juda ham og'riqli tema. To'ng'ich farzandman. Otam erkatoy bo'lganman. Mana bitta farzandga tikish mumkin bo'lgan hamma narsani tikkanlar. Bilasiz, rulga o'tirganman, hozir mashinam bor, lekin 18 yoshimda hali O'zbekistonda ayollar mashinani sanoqli haydagan paytda odam menga ishonib o'qitganlar-da, hali birinchi kurs paytimda yozdi, bekor yurishim mumkin emas edi. Hech qachon bekor bo'lmaganman. O'sha bolaligimdan o'ylasam, ingliz tiliga bormi, kompyuter bormi, hamma repetitorlarimni bekamu-ko'z bajarib berganlar-da. Nima xohlasam, balishoy tennisga boramanmi, kashta tikkani boramanmi, o'qib olam, o'qib olam. Eslayman, Amerikada azob bo'lib, student paytimda ishlayman desam, o'sha paytda men uchun 150 dollar juda katta pul edi. Adam berganlar-da, men bolam, tik qilmoqchimisan, qil. Nimaiki qilaman desam, ruxsat berganlar-da. Bu imkoniyatdan foydalanganman. Hozir Jemchuk markazini ko'rib turibsiz, ayni markazdasiz. Buni ilk ochilgan joyida ham bo'lgansiz. Hozir men bitta narsani tushunib qoldim. O'sha ilk ishim mana Amerikaga bo'lganda, studentlik paytimda bir 3 oy shug'ullanganman. Adam o'sha 150 dollar pul berganlarida xursand bo'lib ketganman-da. Adam menga ishondilar deb his-hayajon bilan kelganman-da va hayotimda mana buni misol tarzida ko'ring. Turmush o'rtog'im mani bu markaz ochilishiga, asos solinishiga turmush o'rtog'imning yordami, turmush o'rtog'im tikkan pullari bilan bo'lganda, sarmoyani turmush o'rtog'im kirgizgan. Demak, tortib olmanmi? Tortib olman. Eng qizig'i shunaqa payt bo'lganki, ochilish jarayonida nimagadir pul yetmay qoldi-da. Qaynotamlar borlar, odam o'rtoqlari nimaga sudrayapsizlar? Nimaga anaqa hal ochmadinglar desa, shu ozgina bir nimaga pul yetmayapti desalar, mana pul
ochinglar. Hatto qaynotamlarni ham bu programma orqali qaynotamlarni ham shunaqa tortib olganman. Podsaznaniya shunaqa, meni kinoyimda yerlar pul beradigan. Ha. Pul tikadigan. Tushunyapsizmi? O'sha bolalikdagi narsalar ta'sir qiladi va kasb bo'yicha mana ko'rib turibsiz, turmush bo'yicha ham va pul ertalabdan turmush o'rtog'imdan pul olmasdan chiqib ketishi yo'q. O'sha maktabga ketamanmi? Ertalab eslayman, qishki kunlar odam quruvchi bo'lganlar. Yozda quruvchi, quruv firmalari bo'lardi, yozda ishlanadi, qishda ish obyekt bo'lmasdi. Hozir imkoniyat bor. Hatto o'sha maktab ketayotganimda mashinada olib borib qo'ysalar, taksida yo'lo endi bugun pul bermayotgan bo'lsalar ham anaqa taksi qilardilar-da, kimdir yo'lda olib pulini olib qolgan, bugun ishlatasan derdilar. Men doim otamdan pul ola olganman. Menga har doim sarmoya tikilgan bu bo'yicha-da. Shuning uchun pul, er, kasb borasida juda ham chiroyli natija erishganman va shunday bo'lganki, mana shu markaz ochilgandan keyin odam o'quvchilarim sovg'alar berganda odam ko'rdilar-da. Mani quchoqlab, peshanamdan o'p, sovg'alarim bilan uyga borib qo'yganlar o'shanda. Birinchi o'quvchilarim bitiruvi bo'ldi. Ular rahmatlar aytib, shunaqa ko'p sovg'a endi odam mashinasiga solib berdilar-da. Yurmasan olib borib qo'yaman, kelib qoldilar nimagadir. Olib borib qo'yib bolam, xursansan-a? Men sendan xursandman. Juda ham endi qizlar ko'pincha ota bilan gaplasha olmaydi-ku. Gaplasha olganman. Aytibdilar-ki, men sendan roziman. Mana shunaqa xursand bo'lib odamlarga foydang tegib yursa, men xursandman. Biza buni epladik dedilar. Biza buni qildik deyaptilar-da. Uyimga kuzatib qo'yibdilar, qaynota-qaynotamlar bilan birga o'tiraman. Ular sovg'alarni qirg'izoman odamda qarab turibdilar-da. Esli endi men 2 yil bo'ldi o'tganlariga. Og'riqda hali u qayg'u qo'yib o'tib ketgani yo'q. Shu odam masalan roziman degan gaplar men uchun juda ham katta dalda bo'lgan. Esingizda bo'lsa Dildora 2 yil oldin o'sha ayni odam o'tganlardan keyin men odam oldidagi burchlarimni oqlash uchun deb o'sha YouTube'dagi videolarni qo'yilishiga sabab otamlar olamdan o'tganlardan keyin mana shu videolar orqali agar biror bir ayol kishi hayotida bir ozgina bo'lsa ham o'zgarish his qilsa, kimgadir foydasi bo'lsa, mana shular orqali savob otamga borsin, otamni duo qilib qo'yinglar, chunki bu markaz ochilishiga, bu bilimlar yetib borishi uchun mani otam uncha-muncha sarmoya tikmaganlar, o'sha ishonch bu birinchi o'rinda. Men kechqurunlar ingliz tillariga borardim, institutlarga sharoitni qilib berishganda, o'z ustimda ishlashga. Shuning uchun otam haqida gapirganda menda faqat faxr, mingdan ming rozilik bor. Boshqa hech narsa deya olmayman va mana shu hissiyotga olib kelgan paytingizda bilingki, jamiyat o'zi sizni ko'tarib boradi. Shu eslatdingiz. O'sha ilk videolarimiz otam qayg'usini, o'sha qayg'uni kechirish uchun, qayg'undan chiqib ketish uchun vositalar edi. Ahamiyatli bo'lgan, juda ko'p insonlar rahmat etishadi. Hozir shu mavzuni ko'targaningizga rahmat. Oxiratlari obod bo'lsin. Va bizni kuzatib turganlarga o'ylaymanki, hozir mana sizni hikoyangiz bizni bugun gaplashgan mavzuyimizni yaqqol isboti bo'ldi. Qanday qilib ota bilan qizni munosabatlari keyingi hayotiga qanchalik ta'sir ko'rsatishini. Buni misol uchun nima uchun so'radim? Biz shuncha gapirganimiz bilan, tushuntirganimiz bilan bitta yaqqol misol bo'lmasa odamga qandaydir bir ich-ichiga yetib bormasligi mumkin. Ha, sizning misolingizda hozir o'ylaymanki, juda ko'pchilik o'ziga kerakli darsni ololdi. Va qaysidir joyi to'lmay qolgan bo'lsa, albatta sizga murojaat qilishlari mumkin. Bu borada o'zingiz konsultatsiya o'tasiz, to'g'rimi? To'g'ri. Ishlaysiz ota bilan munosabatlarda. Va keling, mana shu mavzumizni oxir so'ngida yakunida nima uchun yana bir bor eslatib o'taylik, nafaqat ayollarga, erkaklarga ham, umuman hamma-hammaga nima uchun ota bilan munosabatlar chiroyli bo'lishi kerak? Nima uchun biz minnatdor bo'lishimiz kerak, rozi bo'lishimiz kerak? Hozir gapirish jarayoningizda bir bizning naqlimiz esimizga tushdi-da, maqol. Otasi urgan qiz baxtli bo'lmaydi degan gap eshitgansiz, to'g'rimi? Ha, eshitganman. Va hozir men mana shu gapni asosini, psixologik asosini suhbat jarayonida tushuntirib berdim. Nimaga ekan deyishadi? Yomon bo'lib ketsa ham maylimi ekan? Yo'q.
otası urgan qiz baxtli bo'lmaydi, otasi urushgan qiz baxtli bo'lmaydi degani qiz bolani ongida erkak mana shunaqa degan axborot yoziladi va uni hayoti albatta xuddi shunday do'zax bo'ladi. Hmm. Bir marta urgan bo'lsa ham. Shuning uchun ham. Podsознание uchun farqi yo'q, ong uchun, ego uchun farqi yo'q, u yozib oladi. Umumiy qilib olganda, nima uchun biz otamizdan rozi va ularga nisbatan hurmat tuyg'usida qolishimiz kerak degan tushunchaga ta'rif beraman. Agar ota-onangiz boshqacha bo'lishni bilganida, u albatta boshqacha bo'lgan bo'lardi. Ular umuman boshqacha qilib bergan bo'lardi. Hozirgi kunda sizni meni otamni eshitgan holatingizda siz otangizni analiz qilib ketasiz-da, meni otam bilan solishtirib. Unday emas. Ota-onalar borki, o'zidagi eng yaxshi narsalarni bolaga bergisi keladi. Hozir ham o'zingizni analiz qiling. Farzandingizga o'zingizda yo'q narsani berib yotibsiz-ku. Ingliz tiliga o'qitasiz, shaxmatga berasiz, sportga berasiz. Ya'ni o'zingiz kiymaysiz, shuni repetitorga pul bering. Ya'ni eng bor imkoniyatni shunga tikkan bo'lasiz. Xuddi shunday ota-onalar bog'rini tikkan, bilganini tikkan. Hozir o'ylaysizki, bolangiz balki dam olsa mazza qilar, lekin siz bilmaysiz. Bolaga ingliz tilini o'rgansa yaxshi deb o'ylayapsiz va uni mana shunga urib tiqib yotibsiz. Demak, siz eng yaxshisini qilyapman deb o'ylaysiz. Bilingki, sizni otangiz ham siz uchun eng yaxshisini qilyapman deb urushgan. Men eng yaxshisini qilyapman, bolamni baxti yo'lida, ertangi kelajagi yo'lida deb urgan, so'kkan, baqirgan bo'lishi mumkin. Jazolagan, pul bermagan bo'lishi mumkin, ertani o'ylab, ertadan xavotir olib, ertadan qo'rqib. Ya'ni bilganini bergan, boshqachasini bilmaganligi uchun. Agar u insonlar boshqachasini bilganida, ular eng yetuklarcha harakat qilish qanday bo'lishini, bolaga haqiqatan nima bersam nima bo'ladini, eng yaxshisi qaysiligini bilganda edi. Siz xohlaganingizni bilganda edi, ular shuni bergan bo'lardi. Shuning uchun ham biz ularga nisbatan hurmat va rozilikda bo'lishimiz kerak. Ular bor kuchidagi, qonidagi, jonidagi hamma kerakli narsani eng yaxshi ko'rganini yaxshi ko'rib bergan. Faqat o'zlar bilgan usulda. Shuning uchun ham rozi bo'lishimiz kerak. Rahmat Laylo. O'ylaymanki, bugungi suhbatimiz juda ko'pchilik uchun foydali bo'ldi. Albatta. Va albatta, fikr-mulohazalarni izohlarda yana kutib qolamiz. Rahmat. Salomat bo'ling.